Bas, mani zikr qilinglar, man sizlarni zikr qilaman deydi. Gapni qarang. Allohni kim zikr qilsa, eslasa, yodlasa, Alloh o'sha bandani zikr qilar ekan, eslar ekan, yodiga olar ekan. Alloh buyuk zot. Alloh yaratgan narsalarni hammasi buyuk. Osmonlarning cheki yo'q. Sayyoralarning soni yo'q. Hech adadi yo'q, chegarasi yo'q. Tog' toshlar, okeanlar, buyuk narsalar turibdi. Ana shularning oldida inson bir zarracha ham kelmaydi. Juda kichkina narsa odam. Nihoyatda kichkina. Lekin shu kichikligi bilan Allohni zikr qilishila Alloh uni eslaydigan baxtga sazovor. O'zimiz o'ylab ko'raylik-a, bir yaxshi ko'radigan martabasi bor odam "Palonchiga salom aytib qo'y" deb birovdan salom aytib yuborsa, boshimiz osmonga yetib keladi. "U katta odam meni eslabdi-ya. Esida bor ekanman." Endi Olloh eslab tursa, zikr qilaman deb o'zi va'da berib tursa, bu qandayam buyuk narsa. Shuning uchun Allohni zikrini nihoyatda yaxshi tushunish kerak va bunga amal qilishimiz kerak.